O'sha qanjig'ini oldiga shoshyapsanmi? Ha, jonim, hozir uydan chiqib olay. Ha, man ham sog'indim. Telefon qilaman, xo'p? Uydan chiqishim bilan uchib boraman. Xo'p? Mali! Mali! Labay. Nima bu ahvol? Nimaga tozalamading? Kichkina yig'lab qoluvdi, shunga. Mana, dadasi, hozir tozalayman. Bolani menga bahona qilma, tushundingmi? Vaqtda tozalab qo'yish kerak edi. Dadasi, hozir tozalab beraman. Onangni sani. Farosatingga sani. Bar xonangga chiq. O'zim tozalab olaman. Harrom qilding kayfiyatimni. Turqi tarovatingga sani, befarosat. Harrom. Ha, Jin Abdullajon. ursin. Ko'rmaysizmi, ada? Shoshilib turgandi. Menga ber oyoq kiyimingni. Tinchlikmi, dada? Ber. Ikkinchisini ham ber. Dada, nima qilmoqchi? Eshikni och. Dada, shoshilib turibman, u nima qilyapsiz? Nima qilganim? Sen nima ish qilding? Qayerga shoshayotganingni bilmaydi deysanmi? O'sha qanjig'ini oldiga shoshyapsanmi? Ha? Hozir kelinga nima deding? Onangni deb so'kdingmi? Padaringga la'nat dedingmi? Harom dedingmi? Dada, endi bu keliningiz bilan mani o'rtamizdagi gap. Siz aralashish shart emas. Yo'q. Bu oilamizdagi gap. Tushundingmi? Kimni padariga la'nat deding? Otasi bir umr yetti bukilib ishlab, bir qizni voyaga yetkazib, senga xotinlikka bergani uchun padaringga la'nat dedingmi? Ha? Yoki onasi qizini kiprigida katta qilib, senga xotin qilib berganligi uchun onasidan so'kdingmi? Harom dedingmi? Kelinim nima harom ish qildi? Men bu qizni senga halol to'y qilib, nikohlatib olib berganman. Senga ikkita farzand tug'ib berdi. Shuning uchun harom dedingmi? Harom deb bilasanmi kimni aytadi? Ikkita bolang bo'la turib, oilangni buzmoqchi bo'lganlarga harom deb aytiladi. Tushundingmi? Ana o'shalarni padariga la'nat. Ana o'shalarni onasini so'kkin. Aqlingni yig'ib ol, o'g'lim. Ikkita yo'ling bor. Bittasi hozir uyda qolib, xatoyingni to'g'rilaysan. Yo bo'lmasam ikkinchi yo'ling. Mana shu oyoq kiyimingday uydan chiqib ketasan. Tushundingmi? Orzusidan kechib goho yori uchun qilgan vafo ayoldir u. Ayol.